Diqqat, shoshilinch tezkor xabar. O'zbek xalqi uchun Hayit bayramga bayram tuhfasi beriladi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videomiz ostida bir dona like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekiston Respublikasida Ramazon hayiti va Navro'z munosabati bilan 5 kunlik ish haftasida ishlovchilar 4 kun, 6 kunlik ish haftasida ishlovchilar esa 3 kun dam oladi. Turkiy davlatlar tashkilotiga a'zo mamlakatlar musulmon diniy idoralari rahbarlari kengashi huzuridagi Fatvo qo'mitasi qaroriga ko'ra 2026-yilda Ramazon oyining 1-kuni 19 fevral, Ramazon hayiti esa 20-mart jumaga to'g'ri keladi. Shu sababli 5 kunlik ish haftasida ishlovchilar uchun dam olish kunlari 20-mart juma Ramazon hayiti, 21-mart shanba Navro'z bayrami, 22-mart yakshanba, 23-mart dushanba ko'chirilgan dam olish kuni. 5 kunlik ish haftasida ishlovchilar uchun esa 24-mart seshanba ish kuni hisoblanadi. 6 kunlik ish haftasida ishlovchilar uchun dam olish kunlari 20-mart juma Ramazon hayiti, 21-mart shanba Navro'z bayrami, 22-mart yakshanba. 6 kunlik ish haftasida ishlovchilar uchun 23-mart dushanba ish kuni hisoblanadi deyiladi xabarda.